Assalomu alaykum. Zarifpa, qani, boshlayapsizlarmi? Xudo xohlasa. Ana. Arpa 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 unidan. Kechagi non qilganingizda. Arpa unidan mana somsa birinchi marta yeymiz, lekin bunaqasini man hali. Bismillah. Bismillah. Bitta o'ri yo'qolmasin, man chiqaman sal turib. Hop, hop, hop. Olganda yuvib turib turpog'ini. Ana kiyib qo'yasan qizlarga. Yoyib qo'ydim. Ha, qolganini ham yeb qo'y. Hop. Endi qizlar anaqani ushlab turadi. Olim aka, hormang. Assalomu alaykum opa, ayollaringiz bilan. Rahmat, sizni ham. Na kirmadingiz? Anaqa ushlab turishunda siltab bersalaring, atta batta ushlab turishadi. Pishgan pishganlari tushadi bola. Oyoqqa chiqib bitta siltasang, katta ikkita prosta bilan turishsinmi? Opasi oyog'i. Ayog'ini uqalayapman mana. Opamni. Yotyapti cho'zilib. Oyog'ini mana quchog'imga qo'yib. O'tir. Bu yoqqa o'tir. Massaj. Massaj. Faqat oyog'im tayyor xolos. Bir kishi dars o'tadi. Faqat oyog'im tayin xolos. Ha, bir kishi dars o'tadi, bir kishi massaj qiladi, bir kishi rohatda ekan. Bir kishi rohatda ekan. Чуть-чуть, много бас. Nurik emas, Nolik aya. Ha, nolik edi, nolik edi. Nuri devordilar. Bor edi. Zo'r quyon. Jo'jalarim yetadi, jo'jalarim yetadi. Ularni qarzdan qutulib, hammasi bo'ladi. Xudo xohlasa. Javohir opayni qo'y so'ymasam ayam qilib oling. Olim aka, bor. Opa, opa. Sochiq olib chiqdi. Arpa unidan birinchi marta mana somsa yeb ko'ramiz. Bittasi achchiq, dumalog'i achchiq ekan. Bunisi achchiq emas ekan. Qaysidir biriga kartoshka qo'shib qo'ygansizlar a? Xullas, hayit bayramida bizda mana shunaqa. Bemalol, haqiqiy bayram bo'lyapti. Hozir oshqozonga bayram bo'ladi. Nima qilmaydi? Dietetический bo'ladi, semirmaydigan, gram semirmaydi. Allohdan qaytadi. Mana yerda gullar bor ekan, bir qaranglar. Katta. Voy, Hali o'ris daraxti deylarmidi? Bunday qo'limizni tiqib olib, tirnoq qilib o'ynaydi. Donagina ochildi. Да, не хочет больше. Lekin chiroyli bo'lar ekan. Ochilgan ekan, avtomatik ekan tepalarda.